Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi obzorimiz mana shu katalogdan bo'ladi. 7-katalog 4-maydan 24-maygacha amal qiladi. Hozir bitta narsalar bilan hammasi bilan tanishtirib o'taman. Mana shunaqa botanika seriyasidan balzamlar aytganman 4 ta. Bu kompaniyada programmasida, o'zining programmasida katalogda emas, shunaqa aksiya bo'ladi. Telechas degan. O'sha telechasdan mana shu botanika balzamlarini zakaz qilganman. Питание блеск для нормальной и лишённой блеска волос. Buni artikuli 87-48 mana bunaqa bo'ladi. Ikkita bundan zakaz qilganman. Bu botanika balzamlari menga 15 mingdan kelgan o'zining narxi. Endi sizlar sotsalaring, misol qimmatroq sotasizlar. Balzam для ослабления склонны к выпадению волос, касторовое масло и хмель. Bundan kelgan 87-47 artikuli. Bundan ham ikkita kelgan. O'zim hozir shunaqasidan shampuni bilan balzamini ishlatyapman. Juda ham zo'r. Sochlari silliqqina, yumshoqqina qilib berar ekan. Вообще super. Balzamlarini ham, shampunlarini ham yaxshi ekan. Nima demoqchiman, botanika avval kerakli shampun ishlatganman. O'sha shampun boshqa shampunlar ishlatsam sochim quruqlashib ketardi yoki faqat Fructis yoki Elsef yoki kerasis ishlatishim kerak edi. Hozir mana botanika arzon shampun bo'lsa ham nima effekti yaxshi. Shampun balzam 2 в 1, konditsioner shampun ekan. Укрепление блеск для всех. Bu hamma sochlar uchun ekan. Bundan ikkita aytganman. Bu shampunlarim menga 20 mingdan keldi. Aksiyada bo'lgani uchun, для жирных, yog'li sochlar uchun va для слабых и поврежденных волос. Mana 4 ta shampun, 4 ta balzam kelgan. Так, для всех типов артикулов 77-70. Mana для всех типов. Так. Bu 77-71 для слабых и поврежденных va yog'li sochlar uchun 12-73 artikuli. Bu hammasi Telechas degan aksiyada kelgan. Keyin Aura duxisi chiqqan, hozir yangi novinka. Instagramlarda ham hozir ko'rayotgan bo'lsalaring kerak. Shundan probnikni zakaz qilib ko'rdim. Hidlari приятный. Hozir qo'limga qildim. Приятный, нежный, женственный aromat. Yaxshi. O'tgan zakazim bu boshqa zakaz. O'tgan safarga yuklarim. Qaranglar, Story Damurdan bizda aksiya edi. Bitta olsang, ikkinchisi arzonroq. Ikkita olsangiz, xullas, Story Damur seriyasidan ikkita narsa xarid qilsangiz, maxsus sariq narxda keladi degandi. Shundan men yana intim gel, yana gelda dush aytdim. Gelda dush o'tgan safargini sotib oldim. Buni o'zimga yana boshqadan takror zakaz qildim va intim artikulni aytib o'tib ketay. 35-86 artikul va zakaz bo'ldi mana shunaqa intimni gelga. Hidlari super chiqqan, zo'r chiqqan. 35-85 artikuli. Yoqib qolyapti hammaga hidlari. Shundan zakaz bo'lgan. Aromiyadan gel для душа, parfumированный bular. Story Damur bilan Aromiyoni gel для dushalari hammasi parfumированный, hidlari stoyki chiqadi. Tak. Buni artikul 2011, bu gilos hidi keladi bundan. Undan keyin yana zakazlarimizda shunaqa dekorativniy kosmetika kelgan. Mana tush kelgan 2x Multilashes. Buni artikuli 50-87. Tak. Qo'sh qalam kelgan. Artikuli 50-210. Jigarrang rangidan kelgan. Shunaqa podvodka kelgan. Tak. Bu kistichkali podvodka, flomastel emas, 55-623 artikuli. Va shunaqa pomada kelgan. Faberli'dan ochib ko'rdik buni rangini hozir. Tak, 41-224 artikuli. Tak, mana yana sizlarga ochib ko'rsataman. Mana shunaqa нежный оттенкada kelgan. Bu stoyki pomada 8 soat turib beradi degan anonsi bor, yozilgan 8 soat turib beradi deb o'zim ishlataman shundan. Faqat boshqa rangidan. Haqiqatan ham stoyki pomada. Shunaqa zakazimizda kraska bor edi, 405 rangi, kashtan shokoladniy. 32-87 artikuli. Chekib turaylik bular. Botanikani ham chekib. Keyin Axiology seriyasidan mana shunaqa narsalar kelgan. Buni 3 ta aytasiz. 4-inchisi bepul degan
aksiya edi. Shunga biz 8 ta narsa zakaz qilganmiz. 3 tasini pulini to'laganmiz, bittasiga to'lamaganmiz. Shunda 2 ta narsa bepul kelgan. Aksioloji nima shu gel umuvanyalari bizga 40 mingdan kelgan. Mana 40 mingdan hammasi 4 ta zakaz qilganmiz. Gel umuvanyasi. Tak 36.83. Bu 40 mingdan kelgan bizga. Mana 4 ta. 4 ta bundan kelgan. Bitta bu 40 mingga kelgan. Мицеллярная вода для жирной и комбинированной кожи. 36-87 artikuli. Bundan 3 xil bor. Для жирной кожи bor, для нормальной кожи bor и для... Нет, с витамином С bor. Для всех типов кожи, но с витамином С. Men для жирной oldim. Buni o'zimga zakaz qilganman. Axiology seriyasidan. Mana gel umuvanya 3 tasi zakaz, bittasi bo'sh. Tak, keyin 3 ta tonik kelgan. 3 ta gel umuvanyaga. Bu ham tonigi 2 xil bo'ladi. Нежный tonik bo'ladi, absorbiрующий 2 ta нежный zakaz qilishgan. Нежный tonik bu normal va quruq yuzlar uchun. Absorbiрующий tonik bu yog'li yuzlar uchun. Shunda mana bu 2 ta tonik bepul kelgan, bitta tonik 35 mingga sotib olganmiz. Ana 2 ta tonik bepul kelgan. Aksiya bo'yicha kelganda. Shunda 3 ta tonik, 3 ta gel umuvanya zakazga. Shunaqa leto SPF-larni zakaz bergandik. 3 ta kuponim qolgandi. 3 ta kuponimga shunaqa 3 ta SPF aytganman. Mana 3 ta SPF aytganman. Buni o'zim uchun zakaz qilganimga hozir yog'dan olib chiqib berdi qizim. Uydan o'zim ochib ko'rdim, buni ishlatib ko'rdim. Leto SPF'imni 30 antivozrastnoy qizlar e'tibor berib olasizlar. Antivozrastnoy emas, mana солнцезащитный krem для лица 30 ham bor. Солнцезащитный antivozrastnoy 30 bor. Shunda bu kuchliroq ekan. Nima uchun? Quruq yuzlarga yaxshi tushar ekan, yosh kattalarga yaxshi bo'lar ekan. Даже meni yuzim yog'li bo'lsa ham, unaqa yog'li qilib qo'ymadi. Yaxshi ekan 30. Keyin dog'larni ketkazib berar ekan, ajinlariga qarshi kurashib berar ekan, antivozrastnoy deb yozilgani uchun. Ochib hozir mana o'zimnikini kamera siqib ko'rsataman. Buni o'zimniki SPF tugadi. O'rniga 30 antivozrastnoy aytdim. Ana. Yog'li, uncha yog'li ham qilib qo'ymas ekan, yaxshi нежный. Keyin anovi qizlar детский kremlarimiz yuzni oqartirib qo'yar ekan. Bular oqartirib qo'ymaydi. Kimga oqarishlar yoqmasa, men yuzim shunday oqartirib qo'ydi, xunuk bo'lib qoldi desalaring, mana Faberlic kremlari yuzni oqartirib qo'ymaydi. Mana xuddi kremdek turadi. Shunda bunisi zakaz, mana antivozrastnoy, bunisi shunday bo'sh. Prosta kuponimga aytib yordim, arzonlashtirilgan narxda kelganligi uchun imkoniyatdan foydalanib zakaz qilib yordim. Va shunaqa ikkita persetka kelgan. 910-564 artikuli. Buni ko'k rangi va yashili bor. Bu persetkadan bitta zakaz tushdi. Men aytdim, ikkita oling, ikkita qo'lingizga kiyib bemalol yuvinasiz deganimga ikkita zakaz berdi keyin. Shunaqa shu bilan zakazlar tugadi. Hammasi shundan iborat edi. Nima savollaring bo'lsa, kommentariyaga yozinglar, like bosinglar va keyingi videolardan qolib ketmaslik uchun obuna bo'lib qolinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.